domla aytdi demanglar payg'ambarimizni sizlarga gaplarini aytib beray payg'ambarimiz aytdi deb tushunib olinglar rasulullohni hadislari sollallohu alayhi vasallam ey yigitlar ha deydi sizlardan qaysi birlaring uylanib ayoliga rizqi uchun harakat qilishlikka uyi bo'lib turib ishlab pul topib xotiniga boqadigan quvvatga ega bo'lsa uylanmanglar dedilar bu damni uzoqqa suravermaslik kerak rasululloh shunaqa deb buyruq berganlar qaysi birlaring uylanishga quri yetsa uylansin dedilar bu hadisni davomida uylanish ko'z uchun to'siq bo'ladi begona ayol kishiga qarashlik yomon nazarda qarashlik gunoh bo'ladi og'ir gunoh bo'ladi shahvat yomon nazarda qarash deb ilova qildiku erkak kishi shahvat bilan qaramay qanaqa qaraydi rahmi kelib qaraydi shahvat bilan qaraydida bu tabiiy narsa odamda shu narsa bor bu bilan gunoh ortadi deyaptilar rasululloh hamda bu uylanishlik farz uchun ham bir go'yoki bir to'siq bo'ladi halollikka yurishlik bo'ladi uylaninglar dedilar agar jismonan yo moddiyan bu narsaga qurbi yetmasa o'g'il bolalar yigitlarni bo'lmasam ro'za tutsin dedilar ro'za bilan o'zlarini ovutib ro'za bilan ovora bo'lib qoladi doim qoni och doim ro'za odamni xayolida ovqat bo'ladi shu bilan kun o'tadi tunov kuni ham aytdik bolalar uylaninglar yengil uylanishlikni harakatini qilinglar sunnatga muvofiq bo'ladi baraka bo'ladi shunda hozir mana yana rasulullohi tavsiyani qilyapmiz siz endi harakat qilib men uylanaman endi rasululloh shunday degan ekanlar desangiz onangiz aytadiki ey bolam meni qancha orzu havaslarim bor deydi onajon sizni orzu havaslaringizni deb de, men orzu havasimga yet olmayapman onalarni orzu havasini deb bolalarimiz ko'p qiyinchilikka uchrayapti yillab kutishga majbur bo'lyapti bir kishi kelinga bo'ladi o'g'lini unashtirib qo'ydik deydi men undan so'rayman yaxshi bo'lpibdi muborak bo'lsin to'y qachon deyman u aytadi kuzda deydi hozir unashtirgan bo'ladi to'yni kuzda qiladi sizga nima bo'lgan nima moneylik shunga nima uchun kuzda qilasiz bitta narsa orzu havas shu kuzgacha endi ikkita oila tinimsiz mehnat qiladi bir kunlik o'tib ketadigan to'y uchun shunchalikka suriladi men yoshligimda bir qizni yomon ko'rardim ismi ra'no edi buni unashtirib qo'ysa to'y qachon qilamiz desa ko'klamda qilamiz degan shunda qishda uni podshoh so'rab bir yuz ikkinchi xotin qilib olgan bilasizmi shuni abdulla qodiriy aytadilarki bu ra'no deydi o'sha paytda de hidoya o'qiyotgan deydi tafsir o'qirdi mendan ancha mulla edi shu esi yo'q ekanda qarang shundan beri shuni yomon ko'raman shundan beri to'y qachon desa ko'klamda kuzda yozda desa achchig'im kelaveradi ha buni qil buni bo'ladigan narsani tezda qildirish kerakda rasulullohni sunnatlari shu ey birodarlar qaysi yurtda agar nikoh qimmat bo'lib ketib qoladigan bo'lsa zino arzon bo'lib ketib qoladi shunga sababchi bo'lasiz agar siz birinchi qadamni tashlay olasizmi nikohni arzon qilishikka yani men birinchi qadamni bosaman nikohni men arzon qilib o'tkazaman desangiz shu bilan boshlanib ketib qoladi bir yaxshi